Davlat boshqaruv akademiyasida navbatdagi o'quv seminari ish boshladi. Unda hokimlarning sport va turizm bo'yicha o'rinbosarlari hamda maslahatchilari ommaviy jismoniy tarbiya va sport tadbirlarini tashkil etish hamda o'tkazish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish hamda turizmni rivojlantirish bo'yicha o'z bilimlarini oshirmoqdalar. Samarali networking. Bugungi kunda ushbu tushuncha tobora ommalashib bormoqda. Boshqacharoq aytganda, bu ishbilarmonlik aloqalarini o'rnatish, o'z kasbining mutaxassislari bilan munosabatlarni yanada yaxshilash uchun imkoniyatlar makonidir. Gap turizm va sportni rivojlantirish haqida boryapti. Davlatimiz rahbari tomonidan yaqinda qabul qilingan farmon va qarorlar pandemiya sharoitida turizm sohasini qo'llab-quvvatlash, shuningdek, mamlakatda sog'lom turmush tarzi tamoyillarini joriy etish, jismoniy tarbiya va ommaviy sport tadbirlarini o'tkazishga qaratilgan. Mazkur o'quv seminari ham hokimlarning sohaga mas'ul bo'lgan o'rinbosar va maslahatchilari, tegishli vazirlik va idoralar vakillarini bir joyga jamladi. Prezidentimiz tomonidan shu sport va turizm masalalariga alohida e'tibor berilmoqda va shu jumladan shu viloyatlarimizda rahbarlarimizni eng zamonaviy bilimlarga, malakaga bo'lish uchun mana bugun akademiyada ham maxsus o'quv seminar tashkil etilib, uni shunaqa bir yangi usulda tashkil etilganki, ko'proq birinchi navbatda o'zaro tajriba va yangi g'oyalarni almashish va bundan tashqari hozirgi respublikamizda namunaviy obyektlarga, shu turizm obyektlari yoki sport inshootlariga borib, ularga ko'proq shu kundalik faoliyatida kerakli bo'lgan ko'nikmalarni ularga o'qitish nuqtai nazaridan tashkil etilmoqda. Tadbirda ishtirokchilarga zarur vazifalarni muvaffaqiyatli amalga oshirish to'g'risida so'zlab berildi. Seminar ishtirokchilari o'z yo'nalishlarini har bir viloyat va shahar darajasida isloh qilishga, jahon amaliyoti tomonidan tasdiqlangan yangilik va yondashuvlarni, shu jumladan networkingni yanada samarali qo'llashga chaqirildi. O'quv seminari davomida har bir qatnashchi olgan bilim va ko'nikmalariga asoslanib, 2021 yilning birinchi yarim yilligi uchun ish rejasini ishlab chiqib, taqdim etishi lozimligi bildirib o'tildi. Bu tadbirda fikr almashish, bir-birimizning tajribamizni o'rganish, qandaydir yaxshi bugungi kunda qilinayotgan ishga bo'layotgan yondashishimizni bir-birimizga o'rtoqlashish va shundan o'zimizga keyingi faoliyatimizda shuni tatbiq etish. Yurish, yugurish, streetbol, badminton, mini futbol, voleybol, basketbol kabi o'yinlar orqali biz aholini sportga jalb qilmoqchimiz. Shuningdek, seminarda har bir hududning sharoitidan kelib chiqib, sohadagi mavjud muammolarni chuqur tahlil qilish asosida turistik xizmatlarga bo'lgan talabni o'rganish, sayohat bozorini ilgari surish uchun o'z modellarini ishlab chiqish zarurligi aytib o'tildi.